Кен чок, а? Ану, Captiva, Malibu, Inamarkadagi bolalarni problemalarini bor. Ushbu avtomashina egalari ijtimoiy tarmoqlar orqali o'zlarini tartibsizliklarini namoyon etib, jamoatchilikning haqli e'tirozlariga sabab bo'lgani bois, Namangan viloyati Ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan haydovchilarning shaxsiga aniqlik kiritildi va ularga tushuntirish ishlari olib borilib, avtomashinalar jarima maydoniga joylashtirildi. 1-2 oy oldim, mashinam mo'yka tashab ketdim. Mo'ykachilar Мен машинамдан фойдаланып нималардыр кылышыпты. Мен хабарым болмаган. Мойкага ташамаганы силерм. Бейфода өмүрүбүз акабакка сарсон болуяпты. Ушанга мана ошаны ихтиёт булыны. Баштагы окубатларга өлүп келер экен. Мындан мен хабарым болмаган амалга кийин кимдир мойкада шунака жакшы ишлерни кылмапты экен. Мен бу нималар деп отту оке? Оперативный. Каптива. Розыйла көрүп Shu o'rinda qoida buzarligini ko'z-ko'z qilishni odatga aylantirgan bu kabi yigitlarga yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi murojaat qiladi. Xulosani vaqtida qiling. Aksincha bo'lsa, jarima maydoniga joylashtiriladigan navbatdagi avtomashina aynan sizniki bo'lishi mumkin. Mana shu avtomobilimizni avtomobil yumshoqchasiga qarovsiz tashlab ketgan holatimizda ijtimoiy tarmoqlarga syomka qilib joylab qo'yishibdi. Bu holatdan afsusdamiz, bu holat takrorlanmaydi. Деп вада берамиз. Барча камчилик бартараф этилди. Бу ҳолат такрорланмайди.